alaykum ustoz men <imitation> sizdan <imitation> so'ramoqchi bo'lganim erim mandan pul qizg'anadilar nima qilsam ular ulardan ehtiyojimga erkin pul ololaman go'zal kunisheva ehtiyojimga erkin pul ololiyman deganda nimani nazarda tutyapsiz masalan masalan ko'p ayollar o'ylaydiki turmush o'rtog'im men uchun pul topishi kerak deb o'ylaydi o'zingizga savol berib ko'ringchi sizda bunday fikr bormi ya'ni turmush o'rtoq men uchun pul topishi kerak degan fikr bormi agarda bunday fikr bo'lsa unda bilingki bu ego turmush o'rtoq siz uchun pul topmaydi hech qachon hech qaysi turmush o'rtoq ha ha hozir tushuntirib beraman turmush o'rtoq o'zi uchun pul topadi oilasi uchun pul topadi va ayol kishi bu narsani oldin o'zi uchun tushunib yetsa bo'ladi ayol kishi turmush o'rtog'idan qandaydir foiz ol oladi o'zini rasxodlari uchun A, ko'p hollarda uni rasxodlarini turmush o'rtoq sotib olib berishi kerak ko'ylak e, ich kiyimlar bo'yanchiqlar yoki taqinchoqlar yoki bir narsalarni turmush o'rtoq sotib olib bersa ham bo'ladi agar kerak bo'lsa chunki ko'p ayollar o'ylashadiki bunday ayollar bor man sizni hozir shunaqa ayolsiz deyotganim yo'q lekin shunday ayollar bor manga kelishgan mijozlarim ular o'ylashadiki turmush o'rtog'i doimiy ravishda ishlab işte ularga tilla brilliant hamma narsa olib berishga majbur chunki bu uni ayoli demak shuni qilib berishi kerak degan buzg'unchi fikr bo'ladi va bu ego bu noto'g'ri e, dono ayol aqlli dono ayol avvalambor ro'zg'orni bitkazadi tushunyapsizmi ro'zg'orni расxodlarni bitkazadi undan tashqari o'zini rasxodlariga ham pul sarflashni boshlaydi ya'ni mana bu hamma joylarni yopgandan keyin agarda turmush o'rtoqni topgan puli yetmasa chunki shunday oilalar ham bor turmush o'rtoq ko'p pul topmaydi yetmasa unda ayol kishi o'zini rasxodlari uchun qayerdadir ishlab pul topishi mumkin tushuntiraolyapmanmi shunda ayol kishi o'zi topgan puli uni o'zini ehtiyojiga ishlatiladi turmush o'rtoq topgan puli oilaga ishlatiladi va bu to'g'ri balans bo'ladi chunki turmush o'rtoq o'zi aslida erkak kishi ayol kishidan pul olmasligi kerak bu noto'g'ri ayol kishi topgan pul uni o'zini ehtiyojiga ketishi kerak va bu to'g'ri shu sababdan agarda turmush o'rtog'ingizda bunday doimiy ravishda sizni ehtiyojingizni qoniqtirishga mablag'i yetmasa unda balkim siz o'zingizni ehtiyojingiz uchun qandaydir ishlar qilishingiz mumkin ya'ni pul topish uchun ishlashingiz mumkin agarda turmush o'rtog'ingizni puli ko'p bo'lsa haqiqatdan ham puli ko'p bo'lsa va sizga bermasa ko'p ayollar o'ylaydiki turmush o'rtog'i manga bermaydi qizg'anchiq deb o'ylaydi lekin bu yerda turmush o'rtog'ini qizg'anchiqligi emas meni noloyiqlik dasturim bo'ladi ya'ni o'sha ayolni o'zini ichida o'sha narsaga noloyiqman degan dastur bor shu sababdan turmush o'rtog'i o'sha dasturni bu ayolga aks etib beradi ko'rsatib beradi meni ilohiy ayol treningimda juda ham ko'p bunday ayollar kelishgan ular o'zini loyiqlik ayolligini tan olib sсама ko'tarib loyiqlik bo'yicha loyiqligi uchun ishlashni boshlaganda ongini qayta dasturlab bloklarni yechgandan keyin ularni turmush o'rtog'i ularga sovg'alar pullar moshinalar olib berishni boshladi nega chunki ayolni dasturi o'zgaradi tushunyapsizmi va osonku hammaga oson tashqi muhitni ayblash ha turmush o'rtog'im yomon turmush o'rtog'im bu eng os, oson yo'lda birovni yomon yoki ya yaxshiligida emas gap gap insonni ulg'ayishga tayyor yoki tayyor emasligida ko'p ayollar ulg'ayishga tayyor emasda ular istamaydi ulg'ayishni shuning uchun birovni ayblab qo'ya qolishadi eng osoni birovni ayblash turmush o'rtog'ini ayblash qaynonani ayblash qaynotani ayblash birovni ayblash osonroq ulg'ayishdan ko'ra rivojlanishdan ko'ra tushunyapsizmi shuning uchun siz turmush o'rtog'ingizga yetarli miqdorda energiya bera olsangiz motivatsiya bera olsangiz turmush o'rtog'ingiz uchun ilohiy ayolga aylansangiz u sizni qadrlashni boshlaydi o'zi sizni qadrlashni boshlaydi o'zi sizga sovg'alar berishni boshlaydi o'zi sizga aytganingizni qilishni boshlaydi nega chunki siz u uchun qadrli ayolga aylanasiz qadrli ayolga ana o'sha qadrli ayol uchun erkaklar butun dunyoni bosib o'sha ayolni oyoq ostiga qo'yishga tayyor bo'ladi shunday qilishganku podshohlar to'g'rimi men ko'pincha aytaman hurram sultonni ko'rgan bo'lsalaringiz keraka hashamatli yuz il muhtasham muxt yuz yil serialini ya'ni sulton sulaymon butun dunyoni hurram sultonni oyog'ini tagiga olib kelib qo'ygan ya'ni janglarda hamma narsalarda chunki erkak xarakteri erkek, shunaqa erkaklar shunday agarda ayol energiya bera olsa erkakka ruhlantir ruhlantira olsa motivatsiya bera olsa u erkak bu ayolni qadrlaydi qadrlashni boshlaydi bu ayol uchun dunyolarni berishga tayyor bo'ladi shuning uchun azizam e'tiborni o'zingizga qarating siz ehtiyojingiz uchun pul so'rashdan oldin turmush o'rtog'ingizni ruhlantira oldingizmi unga motivatsiya bera oldingizmi u uchun ilohiy ayolga aylandingizmi tushunyapsizmi ya'ni e'tiborni o'zimizga qaratamiz tashqariga emas o'zimizga agarda yo'q hali unday ayolga aylanmagan bo'lsangiz unda sizni ham ilohiy ayol treningimga taklif etaman chunki bu treningda aynin mana shu dasturlarni biz ongimizga yuklaymiz